ixchamlik bo'yicha eng zo'r avtomobilimiz, yo'l tanlamas avtomobilimiz Haval Julian avtomobiliga to'xtalamiz. Keling, avtomobilning qulayligini yanada mijozlarimizga ko'rsatish maqsadida avtomobilimizni ya'ni zavod holatda, qo'shgan holatda bir ko'rsatib o'tamiz. Haydashingiz mumkin. Bu sizni sinashingiz uchun qo'yilgan avtomobil hisoblanadi. Yo'limizni ko'rdingiz, qanchalik notekis. Kelib haydab ko'rib xarid qilishlari mumkin. Ya'ni bunday imkoniyatga egalar G'anishar aka. Hozir siz aytgan narxlardan 10 millionni minus qilib tashlaymiz. Albatta, 324 million 900 ming so'm, 314 million 900. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek G'anishar. Bugungi videomiz Haval avtosalonidan bo'ladi do'stlar. Bu safargi videomiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan olinadi. Xo'p, avtosalonga kelganman. Avtosalonda Fayoza singlimiz bizga to'liq ma'lumot berib o'tadilar. Albatta. Assalomu alaykum G'anishar aka. Haval Qarshi avtosalonimizga xush kelibsiz. G'anishar aka, mijozlarimizga qulaylik tug'dirgan tarzda men sizga birinchi noodatiy kirishda olib boramiz. Agar fikrimga qo'shilsangiz, keling, bizning Haval Qarshi avtosalonimiz, ya'ni Havalning rasmiy dilerligini qayerda joylashganligini videoni boshida aytib o'tib ketamiz G'anishar aka. Bizning manzil, hurmatli obunachilar, Qarshi shahar Nasaf bozori, ya'ni mashina bozori ro'parasida joylashgan. To'g'rimizda mashina bozori. Xuddi shunday, Jayxun ko'cha 33-uy hisoblanadi, hurmatli obunachilar. Yana eslatib o'tamizki, Havalning rasmiy dilerlari butun O'zbekistonda 20 tadan ortiq rasmiy dilerlari faoliyat olib borishmoqda. Bemalol har bir viloyatdan kelib bir kun ichida avtomobillarimizni xarid qilsalar bo'ladi, ya'ni. G'anishar aka, xush kelibsiz yana bir bor. Keling. Xo'p, videomizni salon ichidan boshlaymizmi yoki ko'chani o'zidanmi? Keling, mana ko'chani o'zida avtomobillarimizni bir olib o'tib keting, bir ko'rsatib o'tib keting. Haval M6 eng bizni trendga aylangan, oilaviy bo'lgan avtomobillarimizdan biri Haval M6, Haval Julianlar bilan birgalikda avtosalonimizning ichiga kirib olamiz. Keling. Xaridorlar olib ketishyapti. Xaridorlarimiz avtomobillarimizni xarid qilishdi. Haval Julian avtomobillarimizni har bir mijozimizni nima deymiz, yaxshi kunlariga buyursin, biz elni, xalqni xizmatida charchamay yurishni bizga ham nasib qilsin. Shunday nasib qilsin. Keling. Xo'p. G'anishar aka, avtomobillarimizni ustuvor tomoni motorlari germanskiy bo'ladi. O'zimizda ADM Jizzax zavodda teriladi, ya'ni yig'iladi. Zapchas xuddi shunday. Qulaylik tomoni, zapchas tomonlama mijozlarimizga noqulaylik tug'dirmaymiz. Ularga 5 yil kafolatni beramiz, G'anishar aka. 5 yil kafolat, albatta 5 yil ishonchni hamda 150 ming kilometr ishonchni beramiz. Bizning oqlab kelyapsizlar. Xuddi shunday rasmiy dilerlik avtosalonimiz. Kelishingiz mumkin. G'anishar aka, avtosalonimiz mijozlariga 5 yil kafolat hamda 150 ming probegni beradi, ya'ni ishonchni beradi. Keling, avtosalonimizga xush kelibsiz. Avtosalonimizdagi modellarimizni birma-bir ko'rsatib o'tib ketaman. Haval Dargo avtomobilimiz yo'l tanlamas avtomobilimiz hisoblanadi. Xuddi shundaylikda yana qatorda Haval M6 avtomobilimiz ham mavjud. Deyarli har biridan bor Havalga. Albatta, har bir avtomobillarimizdan nalichida, ya'ni sotuvda mavjud. Kelib mijozlarimiz bir kun ichida xarid qilib olib chiqib ketsalar bo'ladi. Haval M6 ning 3 xil pozitsiyasi mavjud. Video davomida ma'lumotini to'liq berib boraman. Uchala pozitsiyasidan ham sotuvda mavjud hisoblanadi. Hammasi nalichida bor. Qanaqa kutishlar? Yo'q, kutishlar bo'lmaydi. Ortiqcha vaqt yutqazishmaydi. Haval H9 avtomobilimiz o'zimizni sevgan avtomobilimiz hisoblanadi. Bu avtomobilimiz ko'proq oilada farzandi bor yoki oilasida ko'pchilik bo'lgan mijozlarimiz uchun eng yaxshi tanlov deb aytsam ham mubolag'a bo'lmaydi. Katta mashina, keng, bahaybat, ko'rib turibsiz. O'zi bu ham yo'l tanlamas avtomobilimiz hisoblanadi. 6 xil rejimda harakatlanadi. Video davomida bu haqida ham ma'lumot berib o'taman. G'anishar aka, keling, sizga Haval Wingle 7, ya'ni pick-up variantidagi avtomobilimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu avtomobilimiz ya'ni bu cho'llarda yoki shaharda biznes qiladigan akalarimiz uchun maxsus avtomobil hisoblanadi. Ham biznes, ham ko'rib turishingiz mumkin 5 ta insonni o'z ichiga olgan avtomobillarimiz bo'lsa, bu ham xuddi shu vazifani bajaradi, ya'ni. Cho'l joylarda ham umuman ko'chada qoldirmaydi. Xuddi shunday yo'l tanlamas, buni asosiy tortadigan baloni orqa tomonda. Orqa privet bo'ladi. Xohlasangiz old privet qo'shishingiz mumkin, xohlasangiz 4 ta balonni ham tortadi. Ya'ni eng kuchli avtomobil hisoblanadi. Motoriga kelsak, yaponskiy Mitsubishi 2.4 atmosferli Mitsubishi motorda turibdi.
Alisher aka. Yuk ko'tarish qanaqada uni? Yuk ko'tarishimiz 1,5 tonnagacha yuklarni ko'taradi. Ko'rishingiz mumkin, germetikalari qilingan, tayyor. Bunga faqatgina palatka chodirni kiydirsak bas, hamma narsasi tayyor turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Undan keyin bizning eng populyarni desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Talabgir avtomobilimiz, komfort bo'yicha, qulaylik bo'yicha, ixchamlik bo'yicha eng zo'r avtomobilimiz, yo'l tanlamas avtomobilimiz Haval Julian avtomobiliga to'xtalamiz. Shu Erkatoydan boshlaymiz. Yangilangan versiyasi. Yangilangan versiyasi hisoblanadi, ya'ni 2025-yildagi yangilangan versiyasi hisoblanadi. Bu avtomobilimiz 1,5 turbo 143 ot kuchiga ega bo'lgan, motori kapot ostida 1,5 turbo Nemetskiy Bosch brendini motori joylashgan. Ot kuchlarini aytib o'tdim, 143 ot kuchi, faralari lazerli LED bo'ladi. Alisher aka, ko'rishingiz mumkin. Balon diska razmerlarimiz koreyska kumxoz Suls bo'ladi, 18 razmerli diska balonda turibdi. Hozir ko'rib turgan modelingiz Haval Julianning eng full komplektatsiyasi, ya'ni 3-komplektatsiyasi hisoblanadi. Eng oxirgi pozitsiyasi. Eng oxirgi pozitsiyasi. Birinchi pozitsiyasi 279 million 900 ming so'm, ikkinchi pozitsiyasi 309 million 900 ming so'm, uchinchi siz ko'rib turgan komplektatsiyamiz 329 million 900 ming so'mlik eng full komplektatsiya. Keling, avtomobilning qulayligini yanada mijozlarimizga ko'rsatish maqsadida avtomobilimizni ya'ni zavod holatda, qo'shgan holatda bir ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin, avtomobilimizning rullari elektronli hisoblanadi. Ya'ni qulay, gidrolik emas, elektronika. Bu avtomobilimizda rul abagoreflarimiz mavjud. Голосовой rejimlarimiz, ya'ni upravleniyamiz mavjud hisoblanadi. Distansiya saqlashlarimiz, tablolarimiz elektronli bo'ladi. Kuchli dizaynga ega bo'lgan avtomobilimizning podsvetkalarini ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Haval yozuvi hamda qanot bilan ko'rsatilgan hisoblanadi. Endi head-up displeyimiz mavjud. Alisher aka, kameraga ko'rinadi. Agar yaqinroq olib borsak kameramizga ham ko'rinadi. Head-up displeylarimiz mavjud, ya'ni polasa o'qishlari hammasini ko'rsatib beradi. Alisher aka, endi bizda avtomobilimizni eshigini yopgan holatda bir ko'rsatib o'taman. Kelishingiz mumkin. 360 kamera mavjud, maket, ya'ni 3D maket asosida olib boradi. Ko'rishingiz mumkin, oldi-orqa parktroniklari bor. Agar siz avtomobilni orqa tomoniga o'tsangiz, avtomobil bizga signal sifatida inson borligini yoki qanaqadir jihoz borligini ko'rsatib beradi. Meni ham ko'rsatib turibdi mana. Albatta, sizni ham ko'rsatib turibdi. Qanchalik yaqinlikda ekanini ham ko'rsatadi. Avtomobilimizda avtoparkovka tizimi ham mavjud. Bu yerda parkovka yo'lakchasi yo'qligi sababli ko'rsatyaptiki, parkovka qilish uchun joyingiz, ya'ni yo'q. Undan so'ngra 9 zonali klimat kontrol, 2 zonali klimat kontrollarimiz mavjud. Bu nima? Bu shofyor tomonda o'tirgan mijoz o'zini klimat kontrolini boshqara oladi. Ya'ni issiqlik, sovuqlik gradusini boshqara oladi. Ammo yonimda o'tirgan inson balki shamollagandir, qish kelyapti, Alisher aka, bilasiz, ko'radi, sovuq bo'lishi mumkin. Menga bo'lgan gradus, men yonimda o'tirgan insonga sovuq bo'lishi mumkin. U ham o'zini oldidagi konditsioneri yoki pechkasini gradusini boshqarsa bo'ladi. Bu ichidagi insonga komfortlik beradi, ya'ni. Qisqa qilib aytganda, hamma qulaylik bor. Albatta, hamma qulayliklarimiz mavjud. Undan so'ngra avtomobilimiz 4 xil rejimda harakatlanadi. Keling bir ko'rsatib o'tib ketaman funksiyalarini. Birinchisi, avtomobilimiz distansiya saqlaydi. Bu qo'shsangiz, qo'shmasangiz, o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ehtiyojingizga qarab polasa o'qiydigan datchiklarimiz mavjud. Undan so'ngra adaptivniy cruise control, ya'ni boshqaruvni, o'sha tezlikni o'zini hisobonaqasiga oladi. Ya'ni o'zini ixtiyoriga oladi ma'lum bir tezlikda, albatta. Undan keyin oldi-orqa parktroniklarni eslatib o'tdim. Xuddi shunaqa ko'rsatib o'tilgan. Agar qo'shilsa, sizga o'zi avtomobilni o'zi avtotormojeniya yoki o'sha ogohlantirish signallari bilan bog'lanadi. Komfort jihatiga kelsak, bizning bokovoylarimizni istasak ruchnoy, istasak hozir quflaganimizda bokovoylarimiz elektron tarzda yopiladi. Qulaylik tomonlari. Yana bir qulaylik tomoni, bizni bilasiz, yo'llarimiz juda go'zal. Shuning uchun yo'llarimizga qulay bo'lgan, yumshoq bo'lgan hamda o'sha yo'llarimizga mos bo'lgan rejimda yuradigan avtomobillarimizni xalqning talabi deb o'ylayman. Shunday. Standart bu har doimgi yo'llarda, shahar ichida bo'lishi mumkin,
dalniy yo'llarda bo'lishi mumkin, standart rejimidan foydalansangiz bo'ladi. Sport o'zini komfortini sevuvchi akalarimiz uchun, tezlikni sevuvchi akalarimiz uchun sport rejimimiz mavjud. Ekonomishniy bu rasxod tomonlama o'ylangan bo'ladi. Rasxod kamroq bo'lsin desangiz, ekonomishniy rejim hamda bu bilasiz, 4 ta super tormozda avtomobil barabanlarda turibdi. Qishki rejimda ham harakatlanadi. Bu ballonlarimizni muzli, o'sha dag'alli, toyib ketadigan yo'llarni oldini olish maqsadida qishki rejimlarimiz ham mavjud. Ana endi avtomobilimizning head-up displeyi sizga agar xalaqit bersa, sizga noqulaylik tug'dirsa, o'chirib qo'yishingiz mumkin yoki qo'shib qo'yib graduslarni, nastroykalardan to'g'rilashingiz mumkin, o'zingizga mos bo'lgan. Sideniyalarimiz chafyor tomon ham qiziydi, ham soviydi. Passajir tomon, ya'ni yonimda o'tirgan insonni sideniyalari qiziydi. Ko'rishingiz mumkin, avtomobilimizda bespirovodnoy zaryadka mavjud. G'anisher aka, ishlaydi. Ko'rsatib o'tib ketamiz, albatta ishlaydi. Oldi. Zaryad olyapti. Xuddi shunday. Endi men bir ko'rsatib o'tib ketaman. Shaybali skorost bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, oldinga, yonda o'zi ko'rsatadi. Neytral holatda hamda zadniy holatda ko'rinib turibdi. Shayba qulay, richayda olib kelib o'tirmaysiz, shayba birdan o'tib ketaveradi. Parkovkaga qo'yish uchun bitta bo'lsangiz o'zini parkovka holatiga tushadi. Buni qulay tomonliklari, podstakaniklarni ko'rishingiz mumkin. Sizga noqulaylik tug'dirsa, yana yopib qo'yaverasiz. Barlarimiz mavjud avtomobilimizda. Undan keyin bu yerda fleshka joyi bor, ya'ni video registratorning o'rnini bosadigan fleshka qo'yadigan joylari ham bor, USB-lari bor. Laboylarimizda abagrev mavjud, rullarda abagrev mavjud. Endi orqa tomoniga avtomobilimizni bir o'tamiz. Panoramalarni ham bir olib o'tib ketsangiz, G'anisher aka, panoramaliklarimiz bor. Tepasida setkalari ham bor, ko'rishingiz mumkin. Eshiklarni yopilishiga ham e'tibor beramiz. Yopilishi juda ham sizni qulay holatda, ya'ni kuch kerak bo'lmaydi, kuch ishlatilmaydi. Endi G'anisher aka avtomobilimizni eng qulay, menga yoqqan joyi, men orqaga ketishni yaxshi ko'raman. Ko'rishingiz mumkin, barlari bor. Men hozir boya yotiqroq qo'ydim. Menimcha har bir mijozimiz bo'yi 1.70, 1.90 bo'lgan mijozlarimiz ham shu holatda o'tirishadi. Menda bir qarish joy bor, G'anisher aka. Bemalol oyoq tegib qolmaydi. Yo'q, tegib qolmaydi, o'tirishim ham menga qulay. Tikka ham emas, yotiq ham emas, ixcham. Barlarimiz mavjud, ko'rishingiz mumkin. Menga yoqqan tomoni, bilasiz, avtomobillarni mana bu joyda o'tirgan, ya'ni o'rta qatorda o'tirgan insonlar menimcha qiyin. Ayniqsa uzoq yo'lga. Hozir bu yerda temir yo'q, ko'rinyaptimi, yo'qmi? Tagi bir xil tep-tekis. Bir xil tep-tekis, oyog'im yaxshi turibdimi? Yaxshi qulay holatda ketyapman. Yana men uchun menga zaryadka kerak bo'lsa, USB tayyor, bor. Klimat kontrollarimiz issiq sovuq tomonlama bor. Yana keyin agar men sovuq qotib qolsam, qishda abagrev tizimlari ham mavjud. G'anisher aka, qulaylik bor. Kenglik, uzoq yo'lga ham, dag'alli yo'lga ham, umuman yo'l tanlamas. Shaharning mashinasi hamma komfortga ega bo'lgan avtomobil hisoblanadi. O'zimni ham eng yaxshi ko'rgan avtomobilim Haval Giulia. Keyin bir bagaj sig'imini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Qulaylik tomondan bilasiz, o'zbeklarimizni yuklari ko'p. Shunday bagajsiz mashina Bagajsiz xuddi shunday avtomobil xarid qilishmaydi. Ko'rsatib o'tib ketaman. Orqa parktroniklarimiz, 360 kameralarimiz, orqa zadniy kameralari ko'rsatib, faqat ko'rishingiz mumkin. Endi ozgina hamma qulaylikka ega avtomobilimizga ham inson kuchi, inson qobiliyati kerak bo'lishi uchun avtomobilimizning bagaji ruchnoy ochiladi. Hamma narsa elektronik. Hammasida xuddi shunday, insonda sport ham bo'lishi kerak, shug'ullanib turishimiz kerak. Bu ozgina bizga yordam beradi sport bilan shug'ullanishimizga. Buni bagaj sig'imi ko'rishingiz mumkin. G'anisher aka 400 litr bagaj sig'imida hisoblanadi. Shtorniklarimiz bor, yengil yuklarimiz uchun shtorniklarimiz mavjud, ya'ni qay holatda. Ko'rishingiz mumkin, 5 kilogacha, 10 kilogacha yuk ko'taradi. Mashinaga bemalol. Xuddi shunday, noqulaylik tug'dirmaydi, orqaga qo'yilgan yuklarni ham yashiradi. Undan keyin ko'rishingiz mumkin, zapaska ballonlarimiz, domkrat kulishlarimiz bor. Zapaska birga bir tushadi, unaqa kichkina balloncha emas. Zapaska dakatka bo'ladi, zapaskalarimiz dakatka bo'ladi. Endi yopilishlari boya aytib o'tganimizdek, bizga nimadir sportga undash kerak edi-ku degandek, Havalni, Giulia avtomobilini hurmatli obunachilar
to'lov turlarimiz naqd, avtokredit, lizing orqali bo'lib to'lash to'lov turlarimiz Rassrochka, mavjud. lizing, Ya'ni rassrochka bor. lizing rassrochkalarimiz mavjud. Kelib bir kun ichida xarid qilib olib chiqib ketishingiz mumkin. Hozir naqdga qanchadi? Narxi boya ta'kidlab o'tganimdek 279 million 900 ming so'm, 309 million 900 ming so'm, 329 million 900 ming so'm. Bu naqdga ham, bo'lib to'lashga ham hamda avtokreditga ham amal qiladi. Hech qanaqa bu tan narxidan o'zgarish bo'lmaydi G'anishir aka. Bu yangilanib chiqdi-ku hozir. Albatta. Lekin narxi o'zgarmadi. Eskisi bilan bir xil qoldi. Eskisi bilan narxi bir xil. Qulayligi ko'p bo'ldi, Qulayliklari qo'shilgan. Eskisi bilan narxlari bir xil bo'ladi. Ham oldin 4 ta bor edi. Ko'rishingiz mumkin. Bir ko'rsatib o'tganim 4 ta hop pozitsiyalar mavjud edi. Hozir 3 ta qilib, bilasiz, panorama tomlari qo'shilgan. 3 xil pozitsiyada mavjud Haval Julian avtomobilimiz. Bir bilan ikkidan nima farqi bor? Bir bilan ikkidan farqi slipoy zonalarimiz, undan keyin esa polasa o'qiydigan datchiklarimiz, head-up displeyimiz, avtotarmajeni hamda avtoparkovka tizimlarimiz, ya'ni 5 ta o'zini o'sha qo'shimcha tizimlari mavjud. G'anishir aka, yana bir yangilik, Haval H6 avtomobilimizni to'rttala pozitsiyasiga ham davlat tomonidan 10 million chegirmasi mavjud. Ya'ni M6 ga aytib o'tgandim, eng full komplektatsiyasiga edi. H6 avtomobilimizning barcha pozitsiyasiga mavjud. Kelib, bir kun ichida xarid qilsalar bo'ladi. Narxlari bilan bir tanishtirib o'taman. 324 million 900 ming so'm birinchi pozitsiyasi, 354 million 900 ming so'm ikkinchi pozitsiyasi, 369 million 900 ming so'm full komplektatsiya faqat oldi tortadi. 389 million 900 ming so'm full komplektatsiya oldi orqa tortadi. Ya'ni yo'l tanlamas 4 ta balon polniy prividda harakatlanadi. Bu avtomobillarimizda ham to'lov turlari naqd avtokredit, lizing orqali rassrochka hisoblanadi. Kelib, buni ham hech qanaqa noqulaylarsiz kelib haydab ko'rib xarid qilishlari mumkin. Ya'ni bunday imkoniyatga egalar G'anishir aka. Hozir siz aytgan narxlardan 10 millionni minus qilib tashlaymiz. Albatta, 324 million 900 ming so'm, 314 million 900, 354 million 900 ming so'm, 344 million 900, 369 million 900 ming so'm, 359 million 900, 389 million 900 ming so'mli avtomobilimiz 379 million 900 ming so'mga xarid qilsalar bo'ladi. Gap yo'q. Bunaqa imkoniyatdan menimcha foydalanib qolish kerak. Xuddi shunday sovg'alarimiz Haval H6 avtomobilimizga ham amal qiladi, hurmatli obunachilar. G'anishir aka, keling Haval M6 avtomobilimiz haqida ham qisqacha bir ma'lumot berib o'taman. M6 avtomobilimiz yo'l tanlamas. Ya'ni bu avtomobilimiz ham nimaga yo'l tanlamas dedim? Ходовой jihatidan независимый подвеска, ya'ni 4 ta baloni mustaqil podveskaga ega. Bu degani bizni yo'llarimiz bilasiz yomonroq, отдельно balonlarni tashlaydi kuzovga. Ya'ni ichkaridagi insonlarga hech qanaqa yo'lni yomonligini his qildirmaydi bu avtomobilimiz. Bu avtomobilimiz ham 1.5 turbo 140 ot kuchi, motorlari germanskiy Bosch brendiniki bo'ladi. Eslatib o'tamiz, vatani Xitoy, ADM Jizzax zavodida o'zimizda teriladi bu avtomobillarimiz. Faralari lazerli LED ko'rishingiz mumkin. Balon diska razmerlarimiz 17, qalinligi 65 yerda bo'ladi. Bu avtomobilimiz eng full komplektatsiya hisoblanadi. Eng oxirgi pozitsiyasi. Eng oxirgi pozitsiyasi hisoblanadi. Bunda 3 xil pozitsiya bor. Ya'ni birinchisi mexanikasini ham o'zini mijozlari juda ham ko'p, bilasiz. Mexanika haydaydigan juda ham ko'p albatta. Ularga avtomat bo'lsa ham juda qulaylik ega bo'lsa ham ularni qiziqtirmaydi. Ya'ni ular mexanika korobkaga o'rganishgan bo'ladi. U mijozlarimiz ham mavjud. Avtomobillarimiz narxi 249 million 900 ming so'm. Avtomatda lyuki, tumankasi, zadniy kamerasi, parktronigi, cruise kontroli, nikel qoshi hamda beskulchoy dostupi bo'lmagan 259 million 900 ming so'mli ikkinchi pozitsiyadagi Haval M6miz ham mavjud. Kuzov tomonlama, motor tomonlama hech qanaqa farqi yo'q. Bu eng full komplektatsiya. Sizga ko'rsatayotgan avtomobilimni 279 million 900 ming so'mlik avtomobilim bugungi kunda 10 million chegirmasi bor. Bu avtomobilimizni 269 million 900 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. 10 million chegirmasi bor. Julianga ham M6 ga. Julianga hozircha yo'q. Faqat M6 hamda H6 avtomobillarimizni istalgan pozitsiyasiga, ya'ni 4 ta pozitsiyasi bor. Ularga ham 10 milliondan chegirmalarimiz davlat tomonidan mavjud. Hurmatli obunachilar, aksiyalarimizdan foydalanib qolib xarid qilsalar yanada go'zal bo'ladi. Yanada qulay bo'ladi, yanada budjetlariga yaxshi bo'ladi. Endi Haval M6 avtomobilimizni ko'rishingiz mumkin. Buni sideniyalari materialli bo'ladi. Materialli nimaga? Bizni qishimiz sovuq, yozimiz issiq. Bizga kojani perforatsiya bo'lmasa bo'lmaydi.
To'ppa-to'g'ri. terlatmaydi. O'zingizni xohishingizga qarab chexol ham qo'yib olishingiz mumkin. И sportivniy bo'ladi, ya'ni ixcham ko'rishingiz mumkin. Bu avtomobilimizni sideniyalari ruchnoy bo'ladi. Oldi, orqa borib kelishlari. Rullarimiz gidrolika, multirul hisoblanadi. Tablolarimiz mexanik 240 tezligigacha tablolarimiz ko'rinyapti. Rejimlarimiz 3 xil rejimlarimiz almashuvi avarenkani oldidagi knopkadan boshqariladi. Multimediamiz Android hisoblanadi. Klimat kontrolimiz ham bor, cruise kontrolimiz ham mavjud. 3 xil rejimda harakatlanib, skorost recheyimizni ko'rishingiz mumkin. O'z holatida boshqarsangiz bo'ladi. Mexanika skorost recheylarimiz, lipstoklarimiz, ya'ni bu yerda rulda qulay holatda joylashtirilgan. Rullarimizni o'zimizni xohishimizga ko'ra, ya'ni sal tikkaroq, sal yotiqroq qilib moslashtirib olsak bo'ladi. Menga shu qulay bo'ldi, ayollar bilasiz, sal bunday haydashadi. Ko'rishingiz mumkin. Barlarimiz mavjud hamda ko'rishingiz mumkin, podstakanik barlarimiz bor. Tepasida lyuklarimiz mavjud avtomobilimizda. Avtomobilimizda zadniy kameralari ham bor. Orqa parktroniklarimiz mavjud. Endi eng asosiysi avtomobilimizning qulayligi nimada bilasizmi? Haqiqatan qulayligi nimada? Qulayligi orqasini hamda salon qismini kengligida. Ko'rishingiz mumkin. Alisher aka keng. Boya bir qarshida bu yerda ham bir qarish joyi bor, lekin bu yerda men sal balandroq avtomobilga o'tirganini his qildim. Keyin bu avtomobilimizni sal tikkaroq holati ham mavjud. Ko'rishingiz mumkin. Agar yotiq ketishni xohlamasa, menga mana shu noqulay, qandaqadir noqulaylikni berdi. Menga qulaylikni berish uchun mana. Endi kimga qanday? Menga yotib ketishga bu qulay ekan. Ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunday moslashtirib olsangiz bo'ladi. Bu yerda ham boya aytib o'tganimdek, klimat kontrollarimizni, konditsionerlarimiz, pechkalarimiz o'tgan, ehtiyojimiz uchun yuzbeklarimiz bor. Hamda boya aytdim, o'rtasida temir yo'q, qulay o'tirasiz. Ko'rishingiz mumkin. Endi bagaj qismiga o'tamiz. Bu ham asosiy qismlar. Qulayliklardan biri hisoblanadi. Ana endi avtomobilimizni keling orqa tomoniga orqa dizaynini bir ko'rsatib o'tib keting, hamda hadovoy jihatini ham ko'rsatib o'tib ketishingizni iltimos qilib qolaman. Pastda Независимый podviska, 4 ta baloni mustaqil podviskaga ega. Ya'ni juda qulay, juda yumshoq avtomobil hisoblanadi. Zadniy kameralarimiz mavjud, orqa parktroniklarimiz ham bor. Bagaj qismiga eng kerakli joyi ko'rishingiz mumkin. 808 litr bagaj sig'imiga ega. Julionikidan katta. Julionikidan 1 barobar katta va keng. Sidenyalarimiz yotadi. Ko'rsataman, yuk tashiydigan mijozlarimiz ham bo'lishi mumkin. Biznesmen akalarimiz uchun bu video deydik-ku. Ko'rishingiz mumkin. Bandondan ham qoplab ketavergan. Xuddi shunday ko'rishingiz mumkin. Yuk tashishga ham juda ham qulay. Bu ham yotadi. 1700 sig'imga ega bo'ladi yotganda sidenyalarimiz. Endi bu avtomobilimizni zapas balonlari, domkrat, ключlari, hamma narsasi joy-joyida bo'ladi. Tayyor holatda kelib, bir kun ichida xarid qilib olib chiqib ketsangiz bo'ladi. To'lov turlarimiz boya eslatib o'tganimizdek naqd, avtokredit, lizing orqali rasstrochkalarimiz mavjud bo'ladi. Endi bularni naqdga oladimi yo bo'lib oladimi? Shu Haval tomonidan qanaqadir bir bonusmi, nimadirlar bo'ladimi? Bor. G'anisher aka, Haval tomonlama biz har bir mijozimizni sevgan holatda, o'sha hurmat qilgan holatda orqa yon oynalar hamda bagaj oynalarini tonirovka qilib berish xizmatlarimiz mavjud. Bepul tonirovka keling, radiatoriga setka ko'rishingiz mumkin. Ketishda o'sha har bir mijozimizni radiatorni asragan holatda avtosalondan chiqqanda servisimizda o'rnatib berib yuboramiz. Radiator setkalarimiz, nomer qo'yishga, masalan, o'zini maxsus bo'lgan brendlarimiz tushirilgan pad nomerlarimiz hamda keling ko'rsatib o'tamiz. Evakuar eng yaxshi poliklarimiz mavjud, ko'rishingiz mumkin. Eng yaxshi evakuar poliklarimiz kelib, bonus kabi bir kun ichida xarid qilsalar bo'ladi. Ko'p mijozlarimizning savoliga javob berib o'taman. Paroklarimiz mijozlarimizda ko'p kelib tushadi. Paroklarimiz rossiyskiy Renault paroklar bo'lib, ularni ham 2.800.000 bo'lishi mumkin, tan narxi 2 million bo'lishi mumkin. 50% chegirmada, ya'ni 70% chegirmada ham bo'lishi mumkin. Qo'yib berishi hamma narsasi ichida 1 million so'm to'lov bilan olib chiqib ketsalar bo'ladi. Haqiqiy Renault 4 million, 3 millionlik paroklarimiz hisoblanadi. Bu mijozlarimiz istagiga bog'liq. Istamasalar 4 ta sovg'amizni olib ketishlari mumkin. Hozirgi kunda eng
odamlarni qiziqib olayotgan avtomobil nima endi talabga qaysi Havalni bo'lyapti? har bir avtomobilini o'zini mijozlari mavjud. Qanday holatda? Bizda ko'rib turishingiz mumkin, yumshoqlik, qulaylik bo'yicha, narx bo'yicha eng yaxshi avtomobilimiz, eng nima deydi, mijozlarni ko'nglidan joy olgan avtomobilimiz Haval M6. Aha. Komfort bo'yicha, narx bo'yicha, dizayn bo'yicha juda kuchli bo'lgan avtomobilimiz Haval Julion. Insonlarning talabiga. Ko'rishingiz mumkin, yo'l tanlamas, yuk bo'yicha ham insonlarni sig'dira bilishlik, o'sha 5 o'rindiqli bo'lgan avtomobilimizni ham ko'rishingiz mumkin. Yo'l tanlamas, ishga qo'yaman degan mijozlarimiz bo'lsa ham, bu mijozlarimiz uchun ham avtomobilimiz mavjud. Ya'ni Haval Wingle 7 pick-up variantidagi avtomobilimiz. Ishni qilaman deydigan. Xuddi shunday ko'rishingiz mumkin, yuk tashiydigan firmalari bor mijozlarimiz bo'lishi mumkin. Haval Wingle 7 tavsiya qilaman. Narxi 359 million 900 mexanika bo'ladi. Ko'rsatib o'tib ketay, bu avtomobilni ko'rgan odam, yo'q, ichlari qanday bo'lsa, oddiyroqmi degan savollarga javob beraman. Koja sideniya, shofyor tomon ham eko koja hisoblanadi. Shofyor tomonlar sideniyalarimiz elektronli, cruise kontrollari bor, rejimlari bor. Sideniya abogreflari bor, klimat kontrollari bor, ko'rishingiz mumkin. Mexanika skorsich. Avtomobilimizni ikkita old tomoni, ikkita orqa tomon, 4 ta balonni ham qo'shilgan holatda foydalansa bo'ladi, ya'ni harakatlantirsa bo'ladi. Bunda ham qulayliklar juda ham ko'p hisoblanadi. Orqasini ham ko'rsating. Orqasi ham keng, tor emas, kenggina. Insonlarni o'z ichiga sig'dirib, qulaygina ketish imkoniyatini beradi. Bu avtomobilimiz ham nalichida bor. Nalichida bor, kelib bir kun ichida xarid qilsalar bo'ladi. Endi ko'rishingiz mumkin, ham sifat, ham dizayn, hamda yo'l tanlamas avtomobilimiz. O'zini dizayni bo'yicha har bir mijozni boltlariga qarattirgan avtomobilimiz hisoblanadi. Ya'ni bu boltlar dizayn. Bu shunchaki boltlar emas, bu dizayn, bu avtomobilni yo'l tanlamasligini, tog'li hududlarda qo'rqmay borishini ko'rsatib bera oladigan dizayn hisoblanadi. Haval Dargo avtomobilimiz 2 turbo, 211 ot kuchi, hop 4 ta ballonni tortadi, ya'ni harakatlanadi. Akustika tizimlari, bir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketay, bu ham eng kuchli avtomobillarimizdan hisoblanadi. Bu parok vid uchun qo'yilganmi yo? Yo'q, bu zavod tomonlama, sababi bu yo'l tanlamas avtomobilimiz. Bunga parok bo'lmasa baland, chiqish noqulay. Endi sideniyamiz Alcantara hamda eko koja perforatsiyali. Sideniyalarimiz elektronli, ko'rishingiz mumkin, perforatsiyali, elektronli Alcantara bo'ladi. Subwooferlarimiz orqa ballonlarda mavjud turibdi. Head-up display, shaybali skors bo'ladi. 8 xil rejimda avtomobilimiz harakatlanadi. Panorama tom. Bu avtomobilimizda bilasizmi, nima qulayligi bor? Orqa salonni ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Orqasi juda keng. Orqasi ko'rishingiz mumkin. Albatta, kengroq hamda tepasi ham balandroq bo'ladi. Balon diska razmerlari ko'rsatishingiz mumkin. 18, qalinligi 65 erda turibdi. Bagajlarimiz elektronli. Bu juda erinchoq mijozlarimiz uchun. Hech qanaqa harakat qilmaydigan mijozlarimiz uchun ko'rishingiz mumkin. 220 volt inson iste'moli uchun beradigan rozetkalarimiz mavjud. Bir olib kelishingiz mumkin. Bu hech qanday gibrid avtomobil hisoblanmaydi, 100% benzinda, faqat inson iste'moli uchun. Endi bu yengil yuklarni boya aytib o'tganimdek qo'yadigan shtorniklarimiz hisoblanadi. Bu yerda vishelkachamiz bor. Sizga bozorlik olib ketyapsiz, tushib ketishi mumkin, sachrab, to'kiladigan bo'lsa, agar vishelkachasiga ildirib qo'ysangiz, hech qanaqa noqulaylik tug'dirmaydi. Ko'rishingiz mumkin, 12 voltlik rozetkalarimiz ham mavjud. Zapas baloniga keladigan bo'lsak, o'zini balonidan hech qanaqa dakatka bo'lmaydi, radnoy balondan. Hamda ichidagi bu simlar nima degan savol bo'lishi mumkin. Subwoofer o'zi radnoy o'rnatilgan. Akustika tizimi Infinity hisoblanadi, ya'ni mashhur brendlardan. Endi har doimgidek qurbonlik turamiz. Ko'rishingiz mumkin, detskiy rejimlarim, ya'ni xavfsizlik rejimlari mavjud. Yosh bolalarga yoki bexosdan tegib ketadigan bo'lishi mumkin, qisib qolmaydi. Bu lyukda ham mavjud, old oynalarda ham mavjud.
keling. Mana eng qiziq joyi narxi necha Xuddi shunday. G'anisher aka ikki xil pozitsiyasi mavjud. Birinchi pozitsiyasi 399 million 900 ming so'm, ikkinchi pozitsiyasi 429 million 900 ming so'm. Ikkinchi pozitsiyasi. Ko'rib turgan pozitsiyangiz 429 million 900 ming so'm, rangi ham juda ham необычный, ya'ni insonni me'dasiga tegmagan holatda delfin rangda turibdi. Keling, Viber uchun yana bitta qora rang. Endi qorani sevuvchi akalarimiz ko'p. Qorani albatta qorasi ham sotuvda mavjud. Endi sizga ko'rsatib o'tadigan avtomobilim yanada yaxshi degandek, keling sizga H9 avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. H9 avtomobilimizni kapot ostida 2 turbo dvigatel, 218 ta ot yashiringan bo'lib, balon diska razmerlarimiz 19, farani dizayniga e'tibor beramiz. Fara dizaynlarimiz lazerni LED holatda, faralarimizni yoritish tizimlari ham ko'rishingiz mumkin. Balonlarimiz qalinligi 55-19 razmerda bo'lgan balonda turibdi. Bu ham parok xuddi shunday. Paroklarimiz zavod tomonlama qo'yilgan bo'ladi. Bu ham yo'l tanlamas avtomobil. Slipoy zonalarimiz, bezkulcha dostuplarimiz sensorni eslatib o'taman. Bu avtomobilimizning qulaylik tomoni o'rindiqlarimiz 7 ta. 7 ta. Xuddi shunday. 7 ta o'rindiqlarda turibdi. Sideniyamizda eko koja, perforatsiyali kojani qani ko'rsatib berishga imkoni bo'lsa, eng yaxshi kojalarda bo'ladi. Xuddi shunday yostiqchalari mavjud. Uzoq yo'lga ketgan mijozlarimiz uchun o'rindiqda yostiqcha mavjud. Sideniyalarimiz elektron, ya'ni o'zlariga qulay bo'lgan holatda to'g'rilab olishlari mumkin. Elektr holatda avtomobil 6 xil rejimda harakatlanadi. Yana samolyotni haydaydigan yoshligida mijozlarimiz bo'lmagan bo'lsa kerak. Har bir insonni orzusi bir samolyotni haydab ko'rish. Xuddi shunday skorost recheylarimiz ko'rishingiz mumkin. Samolyotnikidek qo'yilgan shayba rejimlarga o'zgartirish mumkin. Avtomobilimiz sideniya ikkita oldida masajlari bor, sovutish, isitishlari bor, 4 ta balon tortadi. Panorama tomlarni ko'rishingiz mumkin. Perforatsiyali besprovодный. Buni komforti juda ham eng komfort mashinamiz hisoblanadi. Haval H9. Ramli mashina bo'ladi, 3 tonnaga. Avtomobilimiz 3 tonna, ya'ni 2 ga 5 uzunligi ham ko'rishingiz mumkin. Endi bundan sekin tushib olamiz. Keling, G'anisher aka, orqa salon qismini ham avtomobilimizni ko'rsatib o'taman. Avtomobilimizning orqa salon qismi juda ham keng. Bir xonali uyga o'xshaydi. Xuddi shunday. Bu avtomobilni ichida bemalol dam olsangiz ham bo'ladi. Bunda zona oddiqi bor, ya'ni nimasi bor? O'zi masajni qo'shadi, avtomatik lyukka ozgina ochadi-da, kislorod beradi. Konditsionerni qo'shib, sizga dengizni ovozi, kamenni ovozi, o'rmonni ovozlarini sizga yetkazib bera oladi, albatta. Shunaqa funksiyalari ham mavjud. Endi avtomobilimizni shofyorga xalaqit bermagan holatda o'zimizning klimat kontrollarimiz, sideniya obogreflarimiz, rejimlarimiz hammasini o'zimizni boshqaruvimiz oldida turibdi. Knopkalarimiz bizga, ya'ni qulay holatda turibdi. Tepaga ko'rsatishingiz mumkin, tepadan ham klimat kontrollarimiz o'tadi. Buni bemalol men qanday boshqarsam bo'ladi? Menga agar orqada odam o'tirgan bo'lsa, menga boyagi joy qulay. Ko'rishingiz mumkin, orqa kengroq bo'ladi. Yoki bu men o'zim xohishimga qarab, orqa shu o'zi ham keng, mana normal holati bu. Ko'rishingiz mumkin, bir qarish joy bor. Barlarimiz bor, G'anisher aka. Podstakanliklarimiz noodatiy tarzda chiqib keladi. Ko'rishingiz mumkin, bemalol o'tirib, qahva, choy, ya'ni qish bo'ldi, qahva, choy ichsangiz bo'ladi. Endi buni ko'rsatib o'taman. 7-o'rindig'i hamda bagaj sifatida ochilishiga e'tibor beramiz. Endi avtomobilimizni 7-o'rindig'i turibdi, yopilgan holatda. Istasangiz bagaj sifatida foydalansangiz bo'ladi. Istamasangiz 7-o'rindig'ini mana ochib qo'ysangiz, farzandlaringiz bormi yoki qo'shimcha oila a'zolaringiz bo'lsa, avtomobilda bemalol qisilmagan holatda ko'rishingiz mumkin qanchalik keng orasi. Hamda 200 xuddi shunday 20 volt tok beradigan rozetkalari mavjud, G'anisher aka. Endi avtomobilimizda nima mavjud? Ko'rishingiz mumkin. Buni ko'pchilik mijozlarimiz adashtirsa, zapaska balon. Yo'q. Bu zapaska bagaj bu. Zapaska balonimiz ko'rsatib o'ting, pastda turibdi. Mana pastda. Xuddi shunday. Bu avtomobilimizning 2 xil pozitsiyasi mavjud. 534 million 900 ming so'm G'anisher aka,
69 million 900 ming so'm. Hozirgi ko'rib turgan komplektatsiyangiz eng full komplektatsiya hisoblanadi 569 million 900 ming so'm. Sizga Haval Qarshidagi rasmiy dilerlik avtosalonimiz sizga yanada qulay bo'lishi uchun, xarid qilishingizga ikkilanmasligingiz uchun yaxshi taklifni beradi. Avtomobillarimizdan Xanishar aka, sizga savolim qaysi biri yoqdi? Menga ko'proq vid tomonlama ham, narxi bo'yicha ham Haval Julian yoqdi. Haval Julian, tushunarli. Xanishar aka, bizni har bir avtomobilimizni, har bir modelimizni haydab ko'rish imkoniyatiga egasiz. Ya'ni sinab ko'rish imkoniyatiga egasiz. Test drive'larimiz mavjud. Keling, bo'lmasa biz siz bilan Haval Julian avtomobilimizni haydab ko'ramiz, sinab ko'ramiz. Oxirida sovg'alarimiz bor, uni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Haydaganingiz uchun biz sizga sovg'a beramiz. Albatta bor. Gap yo'q. Xanishar aka, sizdan so'raladigan test drive qilishingizdan oldin so'raladigan hujjatlarimiz bor. Sizning bir dona pravangiz yoki bo'lmasa unutib qoldirgan bo'lsangiz, pasportingiz bo'lsa kifoya. Biz ro'yxatdan, registratsiyadan o'tkazib sizga, ya'ni ishonchnoma, dovernost yozamiz, birgalikda sinab ko'ramiz. Bitta pravani o'zi yetadi. Xuddi shunday, bitta prava yoki pasport. Xanishar aka, keling avtomobilimizni test drive jarayonlarini obunachilarimizga bir ozgina ko'rsatib o'tamiz. Qanaqa sizda hayajon bo'lishi mumkin, qanaqa emotsiya bo'lishi mumkin, birgalikda baham ko'ramiz. Xush kelibsiz. O'tirishingiz mumkin. Xanishar aka, avtomobilimizni rulini qulayligi qanday? Elektronli bo'ladi. Ya'ni o'zingizga ixcham ko'rishingiz mumkin. Oldi orqa parktroniklarimiz ishlayapti. Xavfni bizga eslatib turish parktroniklarimiz bor. Necha sekundda chiqadi hozir bu yuzga? 7 sekundda chiqadi yuzga avtomobilimiz. Yoqilg'i turiga keladigan bo'lsak, eng ekonomik avtomobilimiz hisoblanadi. Ya'ni 7,5 ta, ya'ni litr ichida, shahar ichiga rasxod qiladi. Avtomobilimizning rejimlari bor. Keling, men sizga shu rejimlardan foydalanish imkoniyatini beraman. Vajdaniyani ichiga kirib olamiz. Hamma standartida ketyapsiz. Qanaqa sizda emotsiya bor? Hali yo'lga chiqib olmadik, ko'rishingiz mumkin. Yumshoqlik tomonlama. Nima o'zim rul, komfort. GM haydaganim uchun u bilan meni o'rtasida anchagina farqi borligi bilinyapti hozir. Ya'ni qanaqa farqlarni ozgina haydab ko'rishingiz mumkin. O'zi anaqa ko'p yurmaganimizdan o'zi bilindi o'tirganimizda o'zidan. Bu yerda ham yangi mahalla bilishingiz. Yangi mahallani ko'chasidan haydab ko'ramiz uni. Yangi mahallani tekislab qo'yganmiz degan haydaymiz. Shunday. Ko'rishingiz mumkin razgonlarini, tezligini. Mana nechadir sekund birdan 50 ga chiqib ketdi. Istamagan holatida avtomobilda o'ynaydi. Biz tekis mana ko'rib turibsiz, hech qanaqa bir xillik tekislik bilan ketyapmiz. Do'ngiliklari bor. Bolalar uchun mana qo'yilgan. Undan ham hech qanaqa qulaylik bo'lgani uchun ham noqulaylik bo'lgani yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizda slipoy zonalar mavjud, ya'ni bokovoy narida sizni avtomobil qisib kelgan holatlarda ham ogohlantirib turadi. Bu ham bir qulaylikka ega bo'ladi. Parktroniklarimizni ko'rsatdim. 360 kameralarimiz ham avtomobil burilganda maketi bilan harakatlanib beradi. 360larimiz. Harakatlanishni ko'ryapsiz. To'g'rimizdagi xuddi shunday. Ichidagi holati bizga bilinyapti. Yomon yo'llarimiz, dag'al, baland-past yo'llarimiz. Haydashingiz mumkin bemalol bu yerda avtomobilni avaylab emas, ko'rishingiz kerak. Sal jonlantirib haydash. Xuddi shunday. Qani tez holatda haydasangiz nima bo'ladi? Sizga avtomobilning ichidan komfort bo'lmagan holatlar bo'ladimi, yo'qmi? Haydashingiz mumkin. Bu sizni sinashingiz uchun qo'yilgan avtomobil hisoblanadi. Yo'limizni ko'rdingiz, qanchalik notekis. Fayoza, men bu avtomobilni hozir haydab ko'rib, har xil noto'g'ri yo'llardan ham haydab ko'rdik, tekis yo'ldan ham haydab ko'rdik. Xuddi shunday. Avtomobillarning oldida o'tganda ham anchagina qulaylik his qildim. Sababi bir tegib ketadi degan hech qanaqa bir xayol o'tgani yo'q. Chunki avtomobilimiz qulay, ixcham. Sizga yanada shu avtomobil ko'p bo'lgan shaharlarda o'zingiz bilasiz, hozir probka holatlari ko'p bo'lyapti. Shunaqa holatlarda sizga
yanada qulaylikni berish uchun ixcham qilib yaratilgan. Ko'rinishi katta ko'rinadi, lekin odam ichiga o'tirganda unaqa katta mashinani haydaganda qiyinchilik tug'dirmaydi. Xuddi shunday. Cruise controlga qo'ysangiz, ma'lum bir miqdorda tezlikda ketasiz. Ya'ni siz bu dalniy yo'llarga, ya'ni ketadigan uzoq yo'llarga ishlatsangiz mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bir xil tezlikka qo'yib qo'yasiz, siz oyog'ingizni gazdan qanchalik qattiq bosgan holatini elektroniklarimiz ishladi. Holatda ham sizga shu maksimalni belgilangan tezlikda foydalanishingizni beradi. Bu juda ham qulay, ya'ni gazni bosuvchi insonlarimiz uchun juda ham qulay, radarni sevuvchi insonlarimiz uchun bu budjetni tejashga ancha yordam beradi. Radarga tushmaslikni ham kafolatlaydi. Xuddi shunday kafolatlaydi. G'anishar aka, avtomobilimiz sizga qay darajada, sizga me'yor qo'yib beraman, o'rta, yuqori, a'lo. Qay darajada yoqdi? Eng yuqorisi a'lo bo'ladigan bo'lsa, a'lo. Xuddi shunday. Sababi juda ham qulay. Bu mashinaga bir marta o'tirgan odam qayta tushgisi kelmaydi. Alisher aka, hujjatlashtirish ishlarida ham hech qanaqa sizda masalan muammo bo'lmaydi. Bemalol kelsalar, mijozlarimiz test drive xizmatlaridan foydalanib, ularda xarid qilish, masalan sizda hozir o'tirdingiz, tushish imkoniyatingizni yo'qligini menga bir aytyapsiz. O'tamiz, bo'lmasa bir hujjatlashtirish ishlari haqida ham qisqacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Shu bilan siz bilan xayrlashamiz. Pastda qoldirilgan nomerlar bilan bog'lanishsa, har bir operatorlarimiz, menejerlarimiz to'liq ma'lumot berib, avtosalonga kelsalar ham, telefon orqali, YouTube orqali, Instagram orqali, Facebook orqali bog'lansalar, biz hammalariga o'zlariga bo'lgan savolni yo'qotishga, ya'ni avtosalonda bo'lgan qulayliklar bilan tanishtirib, avtomobilni o'z egalariga topshirishga xizmatdamiz. 5 daqiqadan 10 daqiqa ichida shartnomani mijozni o'z qo'liga topshiriladi. Ishlari qulay bo'lishi uchun bizni har bir menejerimiz mijozlarimizni ishlari bankka borganda hech qanaqa noqulaylik tug'dirmasligi uchun qo'shib jo'natiladi. Ya'ni qulayligi uchun o'zlari ochratlariga hamda avtokreditlarga hammasiga yordam tariqasida birga bo'lishib, mijozni o'zlari bilan olib kelishadi avtosalonimizga. Undan keyin nomlariga rasmiylashtirish ishlarini olib boramiz. Bu bir kun ichidaglik, bir kun ichida deymiz, bu 1 soatda ham bo'lishi mumkin, 15 daqiqada ham, 2 soatda ham bo'lishi mumkin. Hurmatli obunachilar, kelib o'zingizdagi o'sha tanlovingizni bizga topshirishingiz mumkin, ishonchingizni bizga topshirishingiz mumkin. Biz sizlarga albatta Haval avtomobillarini har bir mijozga sovg'alari bilan birgalikda chiroyli qilib topshirishga xizmatdamiz. Hammasi oson, tez. Albatta hammasi oson, hammasi tez kelib bizdan xarid qilsalar bo'ldi, kelsalar bo'ldi. Biz o'zimiz hammasiga yordam beramiz. Fayoza, menimcha ma'lumotlarning hammasini berdik. Berildi. Savollar bo'lsa bemalol. Ekranda nomer qoldiraman yana ham. Albatta. Men qandaydir savollar esimdan chiqib bermay ketgan bo'lishi mumkin. Xuddi shunday. Qo'shimcha savollar olish uchun ekranda nomer bor, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Manzilda aytib o'tdik, xohlasa manzillarni aytib o'tdik, bemalol kelishlari mumkin. Bizning manzilimiz juda ham qulay. Yana aytib o'taman, Qarshi shahrining juda ham qulay lokatsiyasida joylashgan rasmiy dilerga murojaat qilyapsiz. Hurmatli obunachilar, Havalning Qarshi shahridagi rasmiy dileriga murojaat qilyapsiz. Kelib bir kun ichida xarid qilsangiz bo'ladi. Sizga kattakon rahmat bergan ma'lumotlar uchun. Salomat bo'ling, G'anishar aka. Sizni Haval Qarshi avtosalonida kutib qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling.